Hali shunaqa hisobchim bilan yuribman degan. Sizga tomosha kerakmi? Men sizga ana endi tomosha ko'rsataman. Avval o'ziga bitta shim sotib olsin voyi. Menga uyo bera olarmidi? Insan muqotirmay. Mana ahvolim bilan sizni nima ishingiz bor? Ayoling yurib ketganmish. Menga qara. Ya qo'y var, eshitganimni gapiryapman. Siz hisobchimisiz? Ha, hisobchiman. Bo'ldi siz. Qaysi kiyimimni, qanaqa atir sepay kutib olaman. Sog'inib ketdim. Bu gaplarni gapirgan siz uyalmagan, endi men o'ylashim kerakmi? Menga rahmat ayting. Haliyam ishxonangizni boshimga ko'targanim yo'q. O'sha hisobchingizni sochini yulvamaganimga rahmat ayting. Zo'rg'a o'zim ushab turdim. O'zimga o'zim so'z bergandim. Madaniyatli odamlarga o'xshab gaplashdim. Agar o'zimni qo'lga olmaganimda edi, bittalab sochini yulgan bo'lardim. Ey ahmoq, u boshqa ayol. Nima? U boshqa? Ha! Gap bu yoqda deng. Faqat ismini o'zgartirib, hisobchi deb yozib qo'ygansiz, shunaqami? Meni chalg'itish uchun shunaqami? Unda boring, ana bechora ayoldan, aybsiz aybdordan uzr so'rang borib. Boring. Chunki sizni deb men shu ahvolga tushib uni haqorat qildim. Boring. Chunki siz meni shu ahvolga soldingiz. Meni majbur qildingiz uni borib baqirib bo'g'ishga. Ey, bo'ldi, bo'lar ish bo'ldi. U ayol kim? Qayerdan topdingiz? U bilan o'rtangizda nima bor? Ey, xotin, hech narsa yo'q. Shunchaki gaplashyapmiz, xolos, shunchaki. Qarang-a, yaxshiyam ko'zlarim bilan yozishganlaringizni o'qidim-a? Bildim. Keyingi paytlarda qanchalik o'zgarib qolganingizni. Ayting deyapman sizga. Kim u? Ey, men erkakman. Men hammasini aytib berishim kerakmi? Aytib berasiz. Agar sizga oila, xotin bola-chaqa kerak bo'lsa, hammasini ipidan ignasigacha aytib berasiz. Agar bu yurishingizni to'xtatmasangiz, hozir mana shu ishxonangizni boshimga ko'taraman. Oyog'ini osmondan qilaman. Sizga bir kun muhlat. Yo vaqtida aqlingizni yig'asiz, yoki men sizni xayolingizga kelmagan kunlarni boshingizga solaman. Bo'ldi, xo'p, xo'p, xo'p dedim-ku. O'zim hammasini hal qilaman. Bor, hozir uyga ketgin sen. Bormayman. Men shu yerda o'tiraman. Qani, o'sha hamkorlaringiz bilan meni ham bir tanishtiring. O'sha kotibangizga ayting, menga qahva damlab kelsin. Hech qayerga ketmayman. Ha, shakari kamroq bo'lsin. Boring. Rams, bugun ko'rinishing ancha yaxshi. Rahmat senga. Bilasan, Asila. Turib yurgim kelyapti. Rams, militsiya kelmadimi? Haydovchi topilibdimi? Hech kim kelgani yo'q. Xudoim jazosini bersin. Seni shu ahvolga solgan insonni. Noinsof. Qo'y qarg'ama. Biz qilganimizga yarashasini olamiz. Rams, bugun ovqat pishirgandim. Ovqat ichasanmi? Yo'q.
Bilasan, bugün bozorga chiqdim. Bulochkalarning yoniga kofe ham qo'shib sotdim. Shunaqa zo'r savdo qildim. Bir soatda hammasini sotib yubordim. Bozorchi bo'lib ketibsan-da. Shunaqa. Bugun seni dorilaringga ham pul ishladim. Ertaga bundan ham ko'p ishlamoqchiman. Charchab qolmayapsanmi? Ozgina. Ozgina. Lekin sen uchun harakat qilyapman. Seni shu yerdan olib chiqib olsam, keyin uyda o'zim qarayman. Yo'q, yurib ketarmikanman asila. Yurasan Rams. Qo'llaring ishlayapti-ku. Demak, oyoqlaring ham ishlaydi. Ozgina pul to'plab olsam, yanada yaxshi doktorlarga olib borib qaratamiz. Ha, telefonimni olib kelaymi? Yo'q, esimdan chiqib qoldi. Oyimga telefon qilishim kerak. Kechirim so'rashim kerak. O'lsam, bo'ynimda qolib ketmasin. Nimaga unaqa deysan, Rams? Agar sen o'lib qolsang, men birovga tegib ketaman. Unda o'lmayman. Bu boshqa gap. Biz hali baxtli bo'lishimiz kerak. Sinim, bemorni ko'pirintirmang. Gaplashib bo'lgan bo'lsangiz, iltimos, ketishingiz mumkin. Xo'p. Xo'p. Bo'pti, Rams. Men yana kelaman, xo'p? Xayr. Xo'p. Faqat telefonim esingdan chiqmasin. Xo'p, xo'p. Yaxshi qol. Nargiz apa. Nargiz apa. İltimos, meni kechiring. To'g'risi xotinim hech nimani tushunmasdan to'g'risi tushunmovchilik bo'lib qoldi, Nargiz aka. Kechiring iltimos. Shohruh hozir gaplasha olmayman. O'z xonimga qo'ying. İltimos. Yana bir bor kechiring. Tuhmatga qoldingiz. Hamma ayb menda. Kechirasiz. Madina. Keldingmi? Assalomu alaykum. O'tir, o'tiraver. Yaxshi keldingizmi, Nafisa opa? Qalaysan? Yaxshi borib keldingmi? Rahmat. Nima bo'ldi ishlaring? Bo'ladi. Moslashib qoldim. Ovqat qilib berdim. Ha, yaxshi. Keyin qaytib kelaverdim. O'zingiz yaxshimisiz? Bo'ladi. Tikyapsanmi? Nafisa opa, bitta narsani har gal so'rayman deyman, so'rashga xijolat bo'laman. Tinchlikmi? Nasib opa nimaga to'satdan yo'q bo'lib qoldilar?
Men bilan gaplashdilar. Ancha dardlashdik. Keyin to'satdan ketib qoldilar. Hech narsa demasdan. Faqat xat qoldirib ketganlar. Shu narsa menga mavhum bo'lib qoldi. Bilmadim. Opam birdaniga qo'ng'iroq qilib kelasan dedi. Nega desam, keyin tushuntiraman dedi. Chet elga ketyapman dedi. O'zim ham xayrlasha olmay qoldim. Hayronman. Ularga o'rganib qolgandim. Hammaga yomon muomala qilsalarim meni ayardilar. Endi menga o'rganasan. Ha? Yana nima bo'ldi? Hammasi jonimga tegib ketdi. Bugundan boshlab ta'tilga chiqdim. Ta'tilga chiqsa ham bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Anchadan beri chiqmaganligim uchun ancha yillik menga tatiy degan ta'til bo'ladi. Endi esa dam olaman. Qoyil. Shuncha yildan beri biror marta ham ta'tilga chiqmadim degin. Ha. Sayda degan qiz meni qozon oldiga umuman yaqinlashtirmayapti. U o'zicha oshxona qirolichasini yasab olgan. Tikish qiyin emasmi? Yo'q, o'rganib ketganman. Qo'ling gul ekan. Rahmat. Men esa eplolmasam kerak. Biror kunchi sizga chiroyli ko'ylak tikib beraman. Voy. O ko'ylakni qayoqqa ham kiyardim. Ko'rib turibsan-ku meni, yurishimni. Xo'p, to'y hashamlarga kiyib borarsiz. Meni kim ham to'yga chaqirardi? Xullas, to'y hashamga bormaganimga ham ancha bo'lgan. O'zi nima ish bilan shug'ullanasiz? Bu haqda gapirishni xohlamayman, Madina. Mayli, senga aytib beraman. Men bokschiman. Siz boksyormisiz? Qanday qilib? O'z davrini nomi chiqqan bokschilardan bo'lganman. Ko'plab yutuqlarga erishganman. Lekin nohaqliklarga uchrab boksdan ham, odamlardan ham, hayotdan ham ko'nglim qolgan. Qanday nohaqlik? Bilasanmi? Sportda juda katta pul aylanadi. Meni yutuqlarim kimgadir kerak bo'ldi. Seni yutug'ing esa kimgadir kerak bo'ladi. Sen shuncha mehnat qilib, shuncha intilib, orzularingga erishadigan daqiqalarda kimadir nohaqliklarini qurboniga aylanasan. Nafisa, menga qara. Ayama, tushundingmi? Ayama. Shundan o'tsang, katta pullikka chiqasan. Ayasang tamom. Yutqazasan. Bilasan, shu yergacha qancha qiynalding kelishga. Shuning uchun bos, tushundingmi gapimni? Seni qo'lingdan keladi bu narsa. Xo'p, ustoz. Ko'rsatib qo'yaman. Yaxshi. Raqibingni ko'rdingmi? Yo'q. Menga qara. U chap qo'l bilan zo'r ishlaydi. Tushundingmi? Chap tomonga e'tibor bergin. Sobiq chempion u. Bunaqa chempionatlarni ko'pini ko'rgan.
Sen deyse birincisi. Sen şunun için hayecanlanma. Çün değil mi gəbəm mi? Doğrusu benim Rabbim Satkan. Satkan. Kimdir? Benim çıkayıştır boy vatçanı farzantıge. Yut kızı berişimge doğru kegen vaxtıda. Maladez, babladın. Qoyillikin ey. Qoyil senge. Mana bunaqa bo'ladi da jang degani. Boplab yutding lekin. Hammasi qoyil qoldi. Kim meni o'zim qarashib yuboraman senga. Qoyillatib yutding raqibingni. Bundan ham zo'r qilib jang qilishing kerak. Albatta ustoz. Chempion bo'lishing kerak. Bildingmi? Masudan ish. Ishonch izoqlayman. Eh, qizim, mana de senga lekin. Hozir. Xullas. Hozirgi o'yinda siz yutqizib berishingiz kerak. Nimaga? Sababini so'ramang. Tushundingizmi? Bunaqa musobaqalardan hali juda ham ko'p bo'ladi sizda. Bu qiz kattaroq bir nozikroq odamning qizi. Farzandi chempion bo'lishini juda ham xohlayapti. Bundan tashqari yaxshigina pulli ham bo'lib qolasiz. Oling. Oling. Bu sizga yetadi. Bu narsa faqat oramizda qoladi. Xavotir olmang. Siz o'quvchingizga tushuntiring. Tushunarli-a? Tushundim. Tushunarli. Agar u o'yinda yutqizmasa, oxir yaxshilik bilan tugamaydi. Men o'zim sizni qayerdan topib olishni bilaman. Bo'pti, sog' bo'ling. Nomard. Menga musobaqada yutqizib berishimni so'radi. O'tiribsanmi? Tinchlik ustoz? Ha, tinchlik. Nima bo'ldi? Keyingi raqibga yutqazib berishing kerak. Nima deyapsiz? Nimaga yutqizishim kerak? Yo'q dedingizmi? Boshqa ilojimiz yo'q. Chunki ular. Kim ular? Bilmaganing yaxshi qizim. Yutqazmasam-chi? Baribir ular bizni qo'ymaydi. Zalda ularni kattasi o'tirgan ekan. O'tirsa o'tiraversin. Unaqa bo'lsa musobaqada qatnashmasin edi. Men shuncha harakat qildim. Nimaga nomardlik qilyapti? Nafisa o'ylab ko'rdi. Juda ham katta pul taklif qilishyapti. Menga umuman pul kerak emas. Qarab tursin, dabdala qilaman. Nafisa. Nafisa. Men esa yo'q dedim, xohlamadim. Ringga tushdim. Yutqaz dedi. Yutqazmayman dedim. Yutqazmayman deb jon jaxtim bilan tirishib urushib turgan paytimda u menga xiyonat qildi. Ablah menga suv berdi. O'zim bilmagan holda suvni ichdim. Boshim aylanib ringda quladim. Rostdan ham suvga nimadir qo'shilgan ekanmi? U ko'rinib turdi-ku. Faqat buni men isbotlay olmadim. Chunki kimga ham isbotlardim? Suvni esa murabbiy ichirgan. Xullas shundan keyin og'ir travma oldim. Boksdan ketishimga to'g'ri keldi. Topgan pulim deyarli davolanishimga ketdi. Ko'rib turganingdek, boksdan ham uni ichidagi odamlardan ham ko'nglim qoldi. Sportni ham biz bilmaydigan shuncha sir-asrorlari bora. Treneringizchi?
Bilmiyman. Bilishni ham xohlamayman. Nimaga hayot? Shunchalik g'irroma? Madina. Sen hayotni ayblama. Ayb hayotda emas. Uni ichidagi g'irrom insonlarda. Nafsiga qul odamlarda. Yashasang ko'rar ekansan. Shunaqa. Nima? Men stollarni artib yuramanmi? Yoki u ishlaydi. Yoki men. To'g'ri. Agar senga kun bermay behurmat qilayotgan bo'lsa, ishlamay qo'ya qol. Shunaqa qilamanki hali. Oshxonadan u haydaladi. Hali meni bilmabdi. Lekin bilasizmi? Nima qilsam ekan deb o'ylanib qoldim. Buni keyinroq o'ylaymiz. Men hozir shef oldiga borib kelaman. Va ertadan ishga chiqaman. Bunaqa yotolmayman. Undan ko'ra ishlaganim yaxshi. Bo'pti. Men borib kelay. Ha, uyga bu narsa kerakmi? Yo'q. Hozircha hammasi bor. Tushunarli. Bo'pti. Che. Bugun sizni tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Bugun sizning kuningiz, shef. Najam. Zita gitalarni ichkariga olib kir. Bo'ldi-da xo'jayin. Qani. Chapaqali. Qani. Qani. Voy. Zitta gitalar. O'tir. Shef, mazza qilyapmiz, ha? Qizlar ajoyib ekan. Menga qara. Najam. O, shef. Bu iflos Anvar bo'lmaganda oramizda Sanjar ham bo'lgan bo'lardi. Sanjar oilasidan xabar olib turibsanmi? Ha, albatta, aytganingizdek. Menga qara. Qashif. Iloji boricha. Bu sanatoriyada nima ishlar bo'lyapti? Anvar sezish kerak emas. Ko'pchilik o'ylaydi. Sanatoriyada nima sotayotgan ekan? Shubha uyg'otish kerak emas. Shunaqa. Aha. Bog'dagi nashalarga qarayapsanmi? Ha, bolalar qarayapti. Xabardor bo'lib turibman. Hushyor bo'llaring. Yaxshi. Shubhali odamni ko'rsalaring, sekin iziga tushlaring. Lekin tashqarida o'zimizni sodda tutib yurishimiz kerak. Biz ichimizni hech kim bilish kerak emas. Tashqaridan kulib yurish kerak. Shunda hech kim sezmaydi. Ey, shef. Zo'rsiz-da. Ancha aqlli fikrlisiz-da. Aqlli fikrlamaganimizda shu paytgacha yurarmidik?
Lekin bizdan ham aqlliroqi chiqib qoldi. Bu Anvar. Bu bolani oyoq olishi menga juda yoqmayapti-da. Hozir. Hozir. Hozir, hozir. Hey, nima qilib o'tiribsizlar bu yerda? Ha, qizlarni kuttirish. Yaxshi ish emas. Qrosdan masbob qoldi, shef. Qani, kiring. Qushlarga don beramiz. Qani, qalinglar, yuringlar. Yuringlar. Alo. Eshitaman. Eshitaman. Alo. Alo. Bu Anvar akamning telefonlarimi? Ha, Anvar akaning telefonlari. Siz kim bo'lasiz? Ular bormilar? Chaqirib bera olasizmi? Hozir yuvinishga kirib ketgandilar. Chiqsalar aytaman, qo'ng'iroq qilaradilar. Siz kimsiz o'zi? Alo. Alo. Gapri. Kim bu ayol? Anvar aka erkaklar yotoqxonasida yotish kerakmasmidi? Bo'lmag'ir narsalarni o'ylamasligim kerak. Chunki Anvar aka boshqasini topmaydilar. Masa cho'shlab yurtdilar-ku. Unday qilmaydilar. Mendan umuman xabar olmayotganlarni hisobga olsa. Assalom. Hamma dinga tinchlikmi? Nimadir bo'ldimi? Kim xafa qildi sizni? Tinchlik. Oy. Nega yig'ladingiz unda? O'zim shunchaki. Bugun nima ovqat qilay? Yo'q, siz ovqatga ovora bo'lmang, biz o'zimiz qilamiz. Xo'p. Qani gapiringchi, nimaga yig'ladingiz? Kimdir xafa qildimi yo biron narsa bo'ldimi? Yo'q, hech narsa bo'lgani yo'q. Hammasi joyida. Aytsangiz, nimadir tayyor qilib qo'yib, keyin ketardim. Mayli. Unda biron bir mazali ovqat qilarsiz-a? Sizning qo'lingizdagi ovqat hammasi shirin bo'ladi. Rahmat. Aytgancha, Madinaxon. Agar sizga qandaydir yordam kerak bo'lsa, menga aytsangiz bo'ladi, xo'p? Pul tomonlama bo'lsa ham. Keyinchi, bunaqa chiroyli qizga yig'lash hech ham yarashmaydi. Thank you.
Bor. Koyla yap kir. Assalamu alaikum. Ve aleyküm assalam. Koyneler bari de satıladigen. Amisiz mi babada? Ha olamam. Koreyçi. Bana koreyin iltimas. Menga qarang. Mabodo yotoqxonada turmaysizmi? Men o'sha yotoqxonada turaman. Opangiz yoki singlingiz bormi sizga o'xshagan? To'g'risini aytsam, yaqinda keldim. Opamma xonalariga siz o'sha yoqib yuboraman, yondirib yuboraman degan yotoqxonangizda mana shu ko'ylaklarni tikyapmiz, opa. Nima qilib yuribsiz bu yerda? Meni eshiting. Endi aqlinglar kirdimi? Birovni bolasini juvani mark qilib, a? Menga qarang. Men o'zi yaqindagina keldim. Lekin qizlarning aytishicha haydasa ham borar ekan-ku bolangizni o'zi o'sha yerga. Yer yutsin. Senlarni. Ko'rnamaklar. Topildimi ana u haromi o'g'ri qiz? Eshitmadingizmi? Avtohalokatga uchrashibdi. Nima? Ahvoli og'irmish. To'g'riroq opa, sizni o'g'lingizning ahvoli og'ir ekan. Asilaga balo ham urmabdi. Alo. Alo, eshitaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men shifoxonadan qo'ng'iroq qilyapman. Ramsa avariyaga uchradi. Uni hozir operatsiyaga olib kirib ketishyapti. Sizni roziligingiz kerak ekan. Nima? Meni o'g'lim Ramsmi? Siz kimsiz? Men. Asilaman. Ha. Yotoqxonadan birga qochib ketgan fohishamisan? Men bolamdan voz kechganman. O'zi o'lib ketmaydimi? Menga boshqa qo'ng'iroq qilma. Harom yurganlaringga xudo jazoladimi? Meni ko'z yoshlarim hali senlarni ko'r qiladi. Sen ham hali qaqshab o'lasan. Ey opa, opa sizga nima bo'ldi? Husniya? Husniya? Namuncha uyquni yaxshi ko'radi bu qizi. Husniya? Hozir oyi. Assalomu alaykum. Oyi. Bugun ishingiz yo'qmi? Yo'q. Sen bilan o'tiraman. Haligi dadamdan xavotir olmaysizmi? Dading kap-katta odam. O'zini o'zi eplaydi. Sen kimni topibsan? Kim aytgan u odam? Bir rang ro'yini ko'ray-chi. Shunchalik eringdan, bolingdan, uyingdan ketishga arzirmikin? Ha, arziydi oyi. Hozir kelib qoladilar. Ha. Men chiqib turayman. Nima qilay? Yo'q, o'tiravering. Hozir oyi. Kiyovis SMS yozibdilar. Hozir.
Hey. Bolingdan xabar oldingmi? Yoki erdi esingdan chiqib qoldimi? Xabar oldim, oyi. Bibbinoyda yuribdi. Yaxshi. Hartigul. Bolingni eslayotgan ekansan-ku. Endi gapiring oyi. Kiyuviz yozyaptilar. Kiyuviz nima? Hop. Bironta bir tuzroq ovqat qilaylik. Oyi, ovqat qilmayman men. Endi qutuldim o'zi ovqat qilishdan. Kiyuvizga aytamiz, yo yuboradilar, yo kelayotganlar do'stlar bilan olib keladilar. Kim izdim ha? Unda men och qolarkanmanda. Biram qaysarli oyimam. Dadas yaxshi keldingizmi? Tinchlikmi? Nega qo'ng'iroq qilding? Mazang bo'lmayaptimi? Ha, ozgina mazam bo'lmayapti. Yana mazang bo'lmadimi? Doktor chaqiraymi? Yo'q. Yo'q. Ha, nima bo'ldi oysa? Xullas, uyda o'tirgandim. Bir mahal eshik taqilib qoldi. Ochsam anavi yotoqxonadagi fohisha ayollarning qo'shmachisi bor-u, ko'ylak sotib yuribdi. O'shani singlisi ekan. Tushunmadim men seni. Qanaqa ko'ylak, qanaqa ayol, qanaqa qo'shmachi? Tushuntiribroq gapirgin, bundoq tushuntirib. Ram sevib qolgan qizni yotoqxonasidagi qo'shmachi ayolning singlisi bor-u? O'sha men u yerni bir necha bor benzin sepib yoqib yubormoqchi bo'lganman. O'shani singlisi hozir fohisha qizlari bilan ko'ylak tikib sotayotgan ekan. Birovni bolasini juvon nima qilib, endi aqllari kiribdi. Axir ularda nima ayb oysa? Necha marta o'g'lingni tutib kelding? Necha marta qamab qo'yding? Qancha kaltak yedi? Aqli kirmadi-ku. Ularni nima qilasan so'kib? A majburlab uyingdan olib ketgani yo'q-ku. O'zi ketdi. Dadasi. Eng asosiysi o'g'lingiz rostdan ham avtohalokatga uchrabdi. Nima? O'zi tuzukmi? Bilmayman. Sanga aytdim. Boraylik dedim. Ko'nmading. Hozir qanaqa ekan ahvoli? O'g'lingiz ahvoli og'ir ekan. Ana u menga jinga hech narsa qilmabdi. Uni izlab topishimiz kerak. O'g'lingku nima bo'lganda ham bormasak bo'lmaydi. Bormaysiz. Nima deyapsan sen o'zi? Bormaysiz. O'zi aqli kirganda keladi. O'zi senga umuman gapni foydasi yo'q. Bekor ham kelman o'zi. Selachi. Bu
nima bo'ldi? O'lib qolganmi bular? Ey, ochlaringni. Katta xolayning eshigi mi bu? Nima taqillatyapsan? Kimsan? Siz o'zi kimsiz? Mana bu dam oladigan joyim. Qizlarning yoniga kelib yuradigan joyim men. Agar xohlasang, seni nikohimga olishim mumkin. Hech narsaga zo'riqtirmayman. Men qizingizni majbur qilmanmi? O'zingni ham oilangni buzib badnom qilyapsan. G'ururing bormi o'zi? Shohruh aka, kechiring, uzr. Oyim salasa bilashib turdilar. Seni kim yolladi? Ovqatga nima qo'shganding? Hech narsa. Xotiningizdan qo'rqarkansiz. Nima qilardingiz menga uylanib? Madina xafa bo'lmagin-u. Menimcha ering duch kelgan ayollarga osiladiganlardan bo'lsa kerak.